Panjara ortida o'tirgan mana bu ayol ijtimoiy tarmoqlarda o'z ismini o'zgartirib Asalxon deb atab, aldov firibgarlik yo'li bilan jinoiy sheriklari hamkorligida qizlarni o'z domiga yilintirib, Turkiyaga fohishalik qilish uchun jo'natib yuborgan. Umida ismli bu shaxs avval ham, aniqrog'i Toshkent shahar Uchtepa tuman sudining 2017-yilning 11-iyuldagi hukmiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 2-qismi bilan, ya'ni sheriklar bilan fohishaxona tashkil qilgani uchun unga 1 yil ozodlikdan cheklash jazosi tayinlangan edi. Umida Botirova avvalgi qilmishlardan tegishli xulosa chiqarmay, jinoyatga qo'l urdi. 2017-yilning sentyabr oyi oxirlarida yana odam savdosi bilan shug'ullanish uchun boshqa shaxslar bilan til biriktirib, bir nafar ayolni fohishalik bilan shug'ullanish uchun yollaydi. 2017-yilning 21-noyabr kuni Olmaota shahridagi xalqaro aeroporti orqali Turkiya davlatiga jo'natib yuborgan. Turkiya davlatida jabrlanuvchi ayolni Shirina ismli shaxs va boshqalar unga zo'rlik ishlatish yo'li bilan 3 oy mobaynida muttasil ravishda fohishalik qilishga majburlashgan. Uni unga rozi bo'lib ketdim to'g'risi. Yashagim kelmay ketdi to'g'ri. O'zim o'ldirgilarim kelib ketishdi. Ular aytganini qilmaganda ustma ust yana qo'yaveradi. Navoda qochib amallab nimadir qilib chiqqanda ham top olgandan keyin o'ldirib yuborishadi, nimadir qilishadi. Esan omon ketishib tanaman, baxtim keldim, omadim keldi. Judayam ko'p. Rosa ko'p, bitta qutulolmay qiynalib yurganlar, o'zini o'zi o'ldirib yuborganlari. 2017-yilning yoz oyida Umida yana boshqa shaxslar bilan jinoiy til biriktirib, bir ayolni fohishalik qilish uchun yollab, 2018-yil 26-yanvar kuni G'ishtko'prik chegara postidan o'tkazib, Turkiyaga jo'natayotgan vaqtida ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Gap shundaki, navbatdagi o'lja boshqa qizlardek sodda bo'lib chiqmadi. Qanaqadir shubhalandim-da uni. Keyin bular yozishdi, manga yozishganimda. Shunaqa Turkiyada ish bor, gul afarmilingni qilasizlar deb, ularni rasmini tashirdi, har xil to'ylarda afarmiling bo'ladi. Oshunaqa keldi. Keyin men ishlayman. Kuniga necha pul topaman desam, 300 dollardan 800 dollargacha olasan. Xolasi endi deb boshqa ish ham bor dedi. Keyin nima ish desam, shu o'zini sotish, ochiqdan ochiq qizlarga anaqa taklif qildi. Keyin men uni bilan bir ikki marta gaplashgandan keyin organ xodimlariga xabar berdim. Gal sud hukmiga keldi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Batirovaga jinoyat kodeksining 60-61 moddalari tartibida ilgari hukm bilan tayinlanib o'talmay qolgan jazoni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesil o'tash uchun 3 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilansin. Inson taqdiri o'ta murakkab. Shu lahzalarda xayolda bir fikr betinim aylanadi. Jinoyatchi xuddi shunday yo'llar bilan yana qancha ayol qizlarning umriga zomin bo'ldi ekan. O'z vatandoshlarini xuddi bir matohdek pullab yuborayotgan bunday insonlarga-ku jazo muqarrar ekani tayin. Xulosa o'rnida asosiy vaqtini ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazayotgan yoshlardan ogoh bo'laylik. Masud Gulmetov va Bobur Nurmatov yoshlar.